Olib ketaversin, mana bir xalta olaman, ikki xalta olaman, kelib olib ketaversin. Hech kimga подписка bosing demayman, bu подписка bosish hammaning o'zini ixtiyori. Lekin laykni, repostlarni ayamay bosib qo'yingizlar, shu ehtiyojmand oilalarga yetib borsin. Do'stlar, assalomu alaykum. Mana qizil kachkadan ham yeguvdik, buni yig'ib oldik, mana uyib qo'ydik. Mana shu haqiqiy ehtiyojmand oilalar bo'lsa, muhtoj oilalar bo'lsa, kapsam beraman. Kelib olib ketaversin. Bir xalta olaman, ikki xalta olaman. Lekin bir tarafi bor, haqiqiy ehtiyojmand oilalar, odamlar menga yoki boshqaga xabarni bermaydi. Siz buni bilsangiz, shu profilda nomerim turibdi, pastga ham qo'yib qo'yaman. Agar bilsangiz, menga xabarni bering. Yoki siz bo'larsiz yo boshqa bo'lar yoki o'zim bo'larman, olib borib beramiz. Agar o'zingiz olib borib bersangiz, shu savobga sherik bo'lasiz, do'stlar. Kapsam ko'p, kartoshka dehqonchiligimiz pishdi. Xudo xohlasa, yaxshi kartoshkalar.